yeru samo, falakka solib nazar, yaratdi u shoh asar. Yashaydi bo'lmay foni, ul ziji ko'ragoni. Munavvar bo'ldi uldam, she'riyat osmoni ham. Turki navo aylab soz, navoiy berdi ovoz. Odami ersang demagil odami, onikim yo'q xalq g'ami, din g'ami. Turkiyda chekib alam, etdi elni yak qalam. O'qilar to borki hayot, Navoiy yozgan bayot. Qalam ila tasvir, chizgan mohir musavvir. Olam olqar ul zotni, Kamoliddin Begzotni. U yaratgan asarlar, ezgulikdan xabarlar. Ko'kda yulduz jimirlar, sukunat ham shivirlar. Dashtning sayroq dili bu, Qoraqalpoq eli bu. Qalbni to'ldirib yashga, to'lqinlar urib dashtga, esgan yillarda tengsiz, barhayot orol dengiz. Buxoro dunyoga berdi dahor. Hadis ilmida sulton, zahmat chekib ul chinon, zo'r kitob qildi bunyod, Buxoriy edi ul zot. Asr o'tib oradan oy chiqdi Buxorodan. Tug'ildi Ibn Sino, qomusi olim dono. Darki ajaldan bo'lak davoladi u beshak. Aqlga aylab xitob, bitta ulug'vor kitob, tib qonunlari hamon